7 mingdan 117 minggacha mana Inbazarda har xil futbolkalar kelgan, har xil ranglar. Uzr berishda qildim aka. Mana shu Inbazar videolarini har kuni ko'raman aka. Siz videolaringizga har kuni layk qilib borsam aka, mana shu futbolkalarni man ham kiyarmikinman deb orzu qilardim aka. Mana shu 49 ming ekan, atigi ozgina pulim yetmayapti-da. Mayli, nasib. Ya mayli, mayli ukam, 49 ming yetmayaptimi? O'sha Ozgina. Kassaga bor, mani nomimga yozib qo'yishadi. Kiy, voy, mazax kiyib Rahmat aka. yurmaysanmi? Rahmat. Sog' bo'lgin. Oyoq kiyimni ko'ryapsizlarmi? Boss brendidan bunaqa assortiment faqat Inbazarda bo'ladi-yu. Mana butun Dilshod aka, assalomu alaykum aka. Siz muxlisizmi aka? Yoshligimdan sizni kuzataman. Aka, shu o'zim talabamanda. Mana shu oyoq kiyim zo'r ekan, Inbazarniki 287 ming, ozgina pulim yetmayapti. Uyda oyim ham kasal edi aka. Sizni muxlisizmi? Bir ukam, man yuragimni siqmang. Bo'ldi, mani nomimga yozib qo'yaversa, mandan sog' ukam. Rahmat aka. Sog' bo'ling, Aka, ishlarga. Rahmat. Ye, Diyor aka. Aka, mana shuni reklama qilasiz aka, sizlarga zo'r yarashadi aka. Mana 5 yildan beri bitta shimni yuraman aka, qarang, tizzalari chiqib ketganini ozgina. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Shunda kassaga borib turib, Diyorbek akamni nomiga deb qo'ying. Mandan sizga hadya. Aka, rahmat. Hop. Aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bobur Mansur qachon keladi? Erta keladilar aka. Ertaga keladi. Bobur Mansur ertaga kelsa, ularga kasbim shamoldirasan. Bo'ldi, bularni vaqtini topish ham qiyin bo'lyapti.